mehmonlar yana bir bor Akmaljon bilan Xurshidaxonning baxt to'yina xush kelibsiz deymiz. Umar bilan Usmon bilan pak-pakiza osmon bilan dinning biri islom bilan baxt to'yin qutlab keldim. Arsta ahonlar bilan Turkistonda qurlar bilan 360 xurlar bilan baxt to'yin qutlab keldim. Payoni yo'q chullar bilan siz ketgan kunlar bilan mu'min musulmonlar bilan oshna og'aynlar bilan baxt to'yin qutlab keldim deb baxt to'yimizga kelgan aziz mehmonlar keling so'z navbati tabrik navbati sizlara oyday qizni tushirib ko'ngillarini shirib kelgan hurmatli qudog'aylar birinchi so'z navbatini qudog'ay jonlardan eshitamiz bor bo'lsangiz kelib orzuli so'zlaringizni aytib o'tasiz deb umid qilamiz marhamat deymiz shundan keyin to'xtamasdan to'yimiz davom etadi so'ng menga so'z ber deb chopib chopqilab yurmasdan hozir kelib orzu niyatlaringizni aytib o'tasiz deb umid qilamiz shunday ekan to'y egalari nomida mana ko'rib turganingizdek 30 ta ro'mol hamda naborlar eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga tashlandi mana davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarga xamir ichidan patil prizlar bermoqchimiz farahat singlimiz zulfiyaxon madina zarifa keling davramizga marhamat deymiz oshirgul hamda nigora nigora oshirgul zarifaxon madina zulfiya farahat davramizga marhamat harmas o'zingiz bering opashka keling ani yordamchi bo'ling muzikalar chalinib tursa biz prizlarimizni bermoqchimiz davraga keling zotida tani bo'lsin kelinchak chinakam inson bo'lsin davrig'i doston bo'lsin shu uyga yoqimtaygina super kelinchak bo'lsin chaqqon bo'lsin kelinjon buzilmasin saflari nakkab tutsin kaflari do'st bo'lib yursin gaplari do'stonadir kelinchak mardonadir kelinchak keling shunday ajoyib to'yimizda qatnashayotgan mehmonlar orzuli so'zlaringizni aytib o'tasiz deb niyat qilamiz kelib yozdirib tez tez orzularingizni aytib o'ting qudog'aylar bor bo'lsa keling keling 9-chi chog'alar bog'ining mudirasi kelgani qutlaq so'z sizdan qudoq sozi bilan qo'limda oq gullarim senga atalgan yurakda dil so'zlarim senga atalgan yuragimda orzuyim ko'p alov bo'lib yonaman alovli muhabbatim senga atalgan deb o'ylaymiz marhamat san'atkorlarimiz sozi bilan